Vodiylik bloger, qiziqchi, suxandon, dizayn jamoasi a'zosi, pozitiv inson. Elmurod Haqnazarov bilan jonli suhbat. Bugun suhbatni o'tkazib yubormang. Assalomu alaykum YouTube ahli, barcha-barchalaringizga assalomu alaykum. Kamin Elmurod Haqnazarov va siz mening YouTube kanalimdasiz. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin like bosib, podpiska bosib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz va albatta chiroyli bo'lib joylashib olasizlar. Ekrandan uzoqlashmaysizlar. Bugun dahshatli ishtirokchini tayyor qilib qo'yganman. Bugungi ishtirokchimiz juda ko'p ovozlarga ega bo'lgan kommentariyada Bravo jamoasining a'zosi, quvnoqlar va zukkonlar O'zbekiston Respublikasidagi o'sha QVZ musobaqasini chempion komandasi, yangi yulduzlar jamoasini eng yetakchi a'zosi, lideri, xullas kalom bir so'z bilan aytganda ajoyib ijodkor Tolib Xo'ja Hakimi. Voy do'st, Elmurod loyihasini navbatdagi mehmoni. Do'stlar, bugun Tolib Xo'jaga antiqa qilib bog'lanishga harakat qilamiz. Men unga Tolib Xo'ja mening ovozimni juda yaxshi taniydi. Shu sababli boshqa nomerdan, boshqa sim kartadan va eng asosiysi ovozimizni o'zgartirgan holda sal tutilib gapirayotgan odamni obrazida unga ugrajat qilamiz va mazmuni shundan iboratki, uni videosi ostiga Instagramda men komment yozgan bo'laman. Kommentda esa meni uni tomoshabinlari so'kib tashagan bo'ladi va Tolib Xo'jaga telefon qilib, kim qaraydi, kim nazorat qiladi, bu meni so'kib tashlashdi, sani odamlaring, sen aytgan zar deb uni asabiga tegishga harakat qilib ko'ramiz va Tolib Xo'ja bu vaziyatdan qanday chiqib ketishini hozir birgalikda guvohi bo'lamiz. Oldin aytib qo'yaman, hozir Tolib Xo'jaga telefon qilaman. Agar telefonini ko'tarmasa, boshqa ishtirokchi ham tayyor turibdi. Shunchaki tavakkal, hozir terib ko'ramiz. Xullas ko'raman, yaxshilab joylashib olasizlar, bitta likeni quvvatlaysizlar va biz boshladik. Ha, like deyotganimiz sababi, do'stlar, bu proyekt ham salmide bir like bo'lsa, bir nimalar qilib tashaylik. 3000, 2500, 1500 prosmotr bo'lyapti. Salmide biz ham ko'chada yurganda, deb bir yuraylik, to'g'risini aytganda. Tekinu, do'stlar, mana shunaqa gaplar bilan biz boshladik. Ketdi. Mana shunday bordim, 10 tasi turgan ekan. To'poncham olib, pa. Nomerlari tayyor. Ketdi. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Salomatsizmi? Tolib Xo'ja, ukajon, o'zingizmi? Ha, menman, kim bu? Uzr, men sizni bezovta qilyapman. Ukajon, bitta muhokamali ish bor edi. Vaqtingiz bormi? Ha, kim bu o'zi? Yo, men tanimaysiz. Men sizni obunachingizman. Obunachingiz, podpisingiz. Obunachi Instagramdami? Ha. Ma oxirgi o'yinga postingiz bormi, videolingiz? Oxirgi o'yiningiz-u? Osh. O'shanga komment yozib qoldirdim. Komentlar, komment. Komment yozdingiz? Ha, komment yozib fikrimni bildirdim. Fikrimni bildirsam mani so'kib tashlashdi-da, u sizni odamlaringiz emasmi bobodi? Man yozgan kommentga admin qilib, sizni muxlislaringiz so'kib tashladi mani. O'sha sizni odamlaringiz emasmi? Nima deb yozibdi deysiz? Man sizga fikrimni qoldiruvdim, o'xshamabdi, yig'ishtir uka deb yozsam, mani so'kib tashlashibdi bolalar, sizni muxlislaringiz. Siz aytmaganmisiz bobodi? Hattama aytaman ularga, mana shunga yozdim. Endi bilib oladimi, 21 kishi meni osib yotibdi-da direktlarimda ham. Nazorat qilsangiz bo'lmaydimi kommentatorlaringizni? Hozir sizni so'kkan bo'lsa, o'zingiz nechta yozgansiz? Men ularga aytmayman, mana shuni so'kkan. So'ksam o'zim so'kaman. Yo'q, men fikrimni bildirgan edim.
Batgana bo'lib ketyapsan, yig'ishdi, san'atdan yo'qol deb sizga yozsam, ular meni so'kib tashlayapti-da. Tushunyapsizmi? Bilmadim endi, o'kesiz nima. Hozir qatnasiz, ko'r. Nomerni qatta oldingiz o'zi. Nomerni men topdim-da, men o'zi yer yer tayni ilon qilmasam biladigan bo'laman. Luboyni topolamanmi? Yer tayni ilon qilmasam biladigan bo'laman. Luboyni topolamanmi, uka? Yo'q. Xona qatnasini dallayman men. Menga giyolapansa tashlasizmi? Sochkinaman, nima gapirib yotibman? Mana 20 mingdan so'ng mani so'kkanmonlarni yig'asin, men razborka smorka qilamiz hozir. Tushundingizmi? Men yuray. Nima deb o'zingizni qilmang, tushunarli gapiring. Onam ustidan ulmay, men uni shuni anglatmayman. Men ishonasanmi sen? Bravo deb shunaqa fanat edim. Shunaqa fanat edim mani otam Shahlo Umidlardi, Ahmadlar. Sen qo'shinlik hukamanda. Shu kamandaga sen qo'shinlik shunday ko'nglim oldi shu kamandada. Nima? Sen bravoda chiqmang, men bravoda shunaqa fanat edim, sendan keyin ko'nglim olib ketdi kamandada. Yo'q. Bo'ldi yo'lmasa shu ani Kamen tigiliga yozing oki. Ma'qatnadim. Bittasi ham javob qaytarmayapti. Yangi yulduzlarni ham men fanatlinim mollarda. Ali u bularni. Sani ko'rdim. Shunday nervim qo'ndi, o'zi yangi yulduzlardan ham o'rib qoldim o'zi. Nima deyapsan, eh? San sinab tashama, son endi bittadan ham yulaman men, tushundingmi? Joy, botim kelmadi. Kal bo'lsa soning ekib chiqaman son endi. Men bilan hallashmang. Jahongir Fozilnjonov deb ham shunaqa muxlisi edim. Men klipini chiqdim. Buzding shu odamni. Nima farqi bor san menga giyapalatsa tashlangin, men borib sochingni ekib chiqaman san bolam. Bo'l, qidir yurma, men o'zim ko'rishaman san bilan. Do'hing yetadimi men senga hozir giyapalatsa tashlayman. Kelalasan. Do'hing yetadimi kelgani? Men hozir senga adresimni tashlayman internetdan, Telegramingdan. Bo'ldi, tashla. Nechinchisan? 93. Necha? 93 yil men kodlab olaman men. Ha, kodlab olaman. Sizda ham pul ko'payib ketdi-da. Hazir nomer kim berdi? Nomer kim berdi? Nomerni topdim. Men genelik joyda topolaman. Men hozir otlashishga chiqaman, umidga chiqaman, seni yo'q qildirtiraman. Nima qilaman? Yo'q qildirtiraman seni. Men kommentlar muxlislarni so'kintirishini qara. Men so'kkanmanmi? Men so'kkanmanmi? O'sha 20 mingdan oladan seni hiding deb turibdi-da, seni hiding kelyapti o'shalarda. Bir xil yozilgan. Hop, nima deb yozilgan? Xullas, men sali yana bachkana deb yozganman. Yo'qol san'atdan, shu biznesdan yo'qol desam, ular menga Tolib akamga gap qilmay, u buzib yuboraman, so'kib yuboraman deb. Nima unaqa yozgansiz? Men senga aytyapman-u, men bravoni fanati bo'lganman. Sanni rollaringdan keyin ko'nglim qolib ketgan. Tushunyapsanmi? Yaxshi eshitilmayapti, boru. Yorvoraman, tushunyapsanmi? Yorvoraman. Odamni kuldirmagin. Yangi yulduzlar bilan men hali hammani to'plab, isbotlab keltirib beraman. Men anaqa kamanda nima deyapsan? Men kamandan ishonmayman. Talpenga ishonma, talpen bor-da bo'lmasa. Turasan bo'pti, qatti turasan bo'pti. Qatti turasan. Kelasanmi aytsam? Nima? Aytaman hozir qatta turishimni. Kelalasanmi? Do'hing yetadimi? Ha, bo'lsan bo'pti. Men hozir Dalli Mamed ko'rpacha mahallasidaman. Bo'lma, bir soatda bo'shayman, telefon qilaman senga, ko'rishamiz. Ko'rpacha mahallasini bilasanmi? Hamma biladi. Nimani? Ko'rpacha mahalla, bilasanmi? Hamma biladi. Ko'rpacha. To'shak, ko'rpa. Ko'rpacha. Unda yon atrofingga qara, kattaroq aring tirik. Alo.
Alo. Yo'q, turib yiqqa arintirayapti. O'zim qo'yib qo'ydim, hozir endi ko'rasiz. Qilyapti kelmanga. To'lib qo'ydi Hakimov, ming bor uzr ona. Kecha ming bor uzr, uzr, men shuncha kayfiyat ko'tarishchi. Alo. Du, nima telefonni qo'yib qo'yapsan? Nima telefonni qo'yib qo'yapsan? Du. Nima telefon? Du, him mamasan, nima telefonni qo'yib qo'yapsan? Ha, unga. Alo. Nima telefonni qo'yib qo'yapsan, ne yapman senga? To'g'risi, axborotdan senden yaxshi eshitiladi. Bu antenna bor joyga chiqib gapirgin. Nima telefonni qo'yib qo'yyapsan, deyapman men senga. Nima? Nima telefonni qo'yib qo'yyapsan? Ey, duhini damkratda ko'targan mashina tushunib olaman, tushundingmi? Duhin tushib ketdimi? Bo'pti, ish qilib. Tushunmayapti. Telefoning bormi? Tushunmadim. Telefoning bormi deyapman. Bekim olib gapiryapsan, haqqa bekim olib gapiryapsan. Telefoning bormi deyapman. Tushunmadim. Telefoning bormi? Telefoning bormi? Ha. Yo'q, sotib oldim, qo'limga qo'yotganim. Tushunmadim, ulma. Telefoning bo'lsa sharoit tashlab beraman. Telefoning bo'lsa sharoit tashlab beraman. Assalomu alaykum. Tolib xo'ja? Tushunmadim. Assalomu alaykum. Men Farg'onadan Elmurodman. Dizayndagi. Assalomu alaykum. Tuzimisiz? Uzr, Tolibjon. Yaxshimisiz? Zo'r mimor, men anaqa YouTube'da ko'rsatuv qilyaptirdingiz. Sizni yozishdi muxlislar rosa kommentariyaga. O'shaga hazil qildim. Men kimga to'g'ri yozgan ekan. O'tirdim. Telefonni qo'ymoqchi edim. Tinchmisiz? Tinchmisiz? Qandaysiz? Zo'r, zo'r. Bezovta qilmadimmi? Uzr olaman. Yo'q, aka, endi ishga ketdim. Men ertalabdan nomerimni qatnab oldim. Tolji, zo'r zo'r, xudoga shukr. Qarang, sizni hozir kim gapirdi? Siz gapirdingizmi? O'zim, o'zim. Prosta tanib qolmadim deb ovozni. Qarang, sizni odam eshitib, tanib bo'lyapti, demakchi bo'ladi. Kuzatib turishibdi. O'shanga bir tabriklar, tilaklar bo'lsa, ayting. Yangiliklar bo'lsa. Nima deysiz? Tabriklar bo'lsa, tilaklar bo'lsa ayting. Akajon, omad, ishingizga omad, har doim mashinangiz dastasi ko'tarilgan, akajonim. Hayotda ham, YouTube'da ham, hamma joyda, akajon. Ha, qarang, konsert qachon bo'ladi deb yozishadi, so'rashadi. Bravo, konsert qachon endi bo'ladi? Shu o'zingizdan eshitaylik, qachon konsert? Endi xudo xolisa, xudo xolisa bo'lib qoladi, men karantinlarimizda yengillashdim. Anaqa Elmurodaga? Xo'p. Mana hozir kanchilik ketyapman deyman, so'rashyapti, dizayni kanchilik qachon. Anaqa, xudo xohlasa shu karantinlarda yengillab ruxsat ber. Charchamen, Tolxo'ja, mayli, ishlaringizga omad. Xo'p, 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 sog' bo'ling, xafa bo'lmaysiz. Xo'p, aka. Mana sizlar, bugungi mehmonimiz Bravo jamoasining a'zosi, yangi yulduzlar qibizda chempion jamoasining a'zosi Tolibxo'ja bo'ldi. Va bir narsani eslatib o'tmoqchiman, bu ko'rsatuv orqali hech kimni xafa qilish niyatimiz yo'q. Shunchaki kommentariyada eng ko'p ovoz to'plaganlarga bir boshdan tartib bo'yicha telefon qilib, albatta muxlislarning kayfiyatini ko'tarish maqsadida ishtirokchilarimizga esa haddimiz chiqqani uchun hazil qilishga harakat qilyapmiz. To'g'ri qabul qilasizlar. Va albatta Tolibxo'ja Hakimov Bravo jamoasining a'zosi, yangi yulduzlar
KVZ komandasi va ajoyib ijodkor hozirgi kunda juda katta proyektda amalga oshiryapti. O'zi boshchiligida o'zi serial olyapti. Ishlariga omad tilaymiz. Bu bola haqiqatan iste'dodli bola. Doim qo'llab-quvvatlaymiz. Tolib Xo'jani men internetdagi o'sha tarmoqlardagi Instagram, TikTok, YouTube profillarini albatta kommentariyaga yozib qoldiraman. Opisaniyaga yozib qoldiraman. Vaqtlaringiz bo'lganda kirib patisya qilib Elmuroddan salom deb qo'ysalaringiz juda xursand bo'lar edim. Men esa sizlar bilan do'stlar xayrlashaman. Doimo yuzlaringizdan tabassum hech qachon arimasin do'stlar. Baxt, omad, sog'lik, boylik, tinchlik, xotirjamlik, omonlik doim boshlaringizga soyabon bo'lishligini tilagan holda xayrlashamiz. Navbatdagi ishtirokchimiz kim bo'lishini albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Navbatdagi ishtirokchi nafaqat zvezdalar, yulduzlarimiz bo'lishi, balkim oddiy muxlislarimiz bo'lishi ham mumkin. Shunday ekan, albatta kommentariyada fikrlaringizni qoldirib, like bosib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umidda sizlar bilan xayrlashamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Navbatdagi efirlarda ko'rishguncha, omon bo'ling.